Tortildim. Uyga qaytdim, qizim chiqdi yugurib. Orzulari bisyor farishta qizim. Sendan onam hidi turar ufurib. Ona qizim mening, sarishta qizim. O'g'limning bo'yiga termulib turib, navqiron yoshligim yodimga tushdi. Xonamga kirdimu xayollar surib, orzularim bilan uzoqqa uchdim. Dunyodan istagim boylik emasdir. Farzandim kulgusi menga bir jahon. Uyimda mehr bor, ko'nglimda bahor. Shu baxtning o'zi ham menga katta shon. Ba'zan bir dasturxon atrofida jam to'rt ko'zga qarayman, to'ladi dilim. Oddiygina taom, bir piyola choy, shu bilan mukammal go'yo taqdirim. Bugunim oilam, ertam umidim. Har tongda yangidan uyg'onar dilim. Dunyo nima bersa, mayli, roziman. Sizlar bor ekansiz, go'zal hayotim. Hayot deganlari bir mehmon ekan. Keladi, ketadi, qolmaydi hech kim. Kecha deb o'ylagan kunim bugun bo'lib, bugunim ertaga bo'lar bir xotir. Shu sabab, ey dilim, g'amga berilma. Boriga shukr qil, yo'qdan kuyinma. Yaxshi insonlarni qadriga yetgin. Baxt uzoq joylarda deb ham o'ylama. Baxt qizing yugurib kelgan onidir. Baxt o'g'ling dada deb kulgan onidir. Baxt ayoling seni kutgan kechadir. Baxt uyda chiroqlar yongan onidir. Men shuni angladim yillar o'tgancha: odamning boyligi mol bilan emas, yonida sevganlar bo'lsa bir umr. Eng kambag'al uy ham kambag'al emas. Ertaga nima bor, bilmayman, ammo bugundan yaxshiroq kunlarga ishonch. Farzandlarim uchun quraman orzu.